Do'stlar, barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Azizbek, siz Avtolam kanalisiz. Hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, juda ko'p so'radinglar. Azizbek, bu Namanganda Lamborghini avtomashinasi yasalayotgan ekan, shuni obzorini ko'rsatdingiz. Talablaringizga binoan mana Lamborghini avtomashinasi yasalayotgan yerga men yetib keldim. Usta mana bu yerda o'zlar turibdilar. O'zingizning fikrlaringizni bir yurtdoshlarimizga aytib o'tsangiz, mashinamiz uzoq qolsa, qancha vaqt atrofida tayyorlansa, bahorning mart oylarida avtomobil xudo xolib yurib chiqadi. Mart oylarida uzoq qolsa, Lamborghini avtomashinasi yurib chiqadi. Xo'p, endi buni ozgina qisqacha gapirib o'tsam, buni tarixi haqida, tarixi ham ozgina qiziq bo'lgan. Albatta, shu haqida o'zingiz to'liq ma'lumot bersangiz yaxshi bo'lardi. Ha, bolaligimizdan sportkar avtomobillarni yaxshi ko'rib, nakalekalarini ko'rib kelganmiz. Va shu avtomobilni men sotib olishni orzu qilardim, lekin buni qimmatligi menga to'sqinlik qilgan. Qimmatligi. Ha, qimmatligi. Va buni o'zim yasashni orzu qildim. Yasashni orzu qildingiz? O'zingiz yasaydigan bo'lsangiz, shu sizga qancha atrofida to'g'ri keladi? Xo'p, o'zim yasaydigan bo'lsam, mashinani narxi, qiymati 15 ming dollarga borishi mumkin. 15 ming dollar atrofiga yetib boradi uzoqi. Endi buni qulaylik taraflarini ham o'zingiz tushuntirib o'tasizmi? Mana kuzovdagi qulaylik tarafi asosiysi narxida. Narxida. Ha, narxida. I, xo'p, O'zbekiston sharoitida yasalgan haqiqiy replika Lamborghini deb shuni aytish mumkin. Chunki biz har bitta o'lchamlarini, diska elementlari, motor elementlarini imkon qadar haqiqiyga yaqinlashtirishga harakat qilamiz. Ko'rinish, xudo xolisa 81% bir xillikni beradi. Vid polnisti Lamborghini avtomashinasi original versiyasini beradi, xudo xolisa. Ha. Xo'p, keyin labovoy, masalan, oyna qismlarini o'zimiz quyamiz. Qo'l mehnatidan tayyorlanadi. Chetdan eksport qilinmaydi hamma narsa. Hech qanaqa detalimiz chetdan eksport bo'lmaydi. Hech qanaqa detal, sigeni, o'tirg'ichlar hammasi ham o'zimizning qo'l mehnatimiz bilan bo'ladi. Qo'l mehnatidan yasab chiqiladi barchasini. O'zingizni ko'rishingiz mumkin, mana mashinani hozir qo'l mehnati bilan mana shu ko'rinishga olib kelindi. Bu korpus holati, bitmagan holatdagimiz, ha? Bu kuzov, ya'ni birodiga pardozga kirmagan forma holatida hozir. Pardozga kirmagan holat, forma holat. Pardozga xudo xolisa bir haftada pardoz andozi kraskadan chiqadi deyildi. 2 oy muddatda kraskadan chiqadi. Bir haftada kraskaga kraskaga ko'ylashtirilgan. Bo'ldi gap yo'q. Xudo xolisa bahorning mart oylarida mashinani yurgan holatda polnisda obzorini ismingiz nima edi? Esdan chiqib qoldi. Polatov Oybek akadan kutib qolishingiz mumkin. Mana Lamborghini avtomashinasining polnisti korpus qismlarini ko'rib turishingiz mumkin. U yerda proyektorni ham chiqarib qo'ygan ekansan mashinani. Hozir proyektlarni ham ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Hali bitmagan holatda mana korpus qismlari ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. Ustalarimiz astoydil ishlab o'tishgan joylardan to'xtatib, ozgina suhbatlarni oldim, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Labovoy juda ham katta holatda, buni qo'l mehnatida quyamiz deyishdi. Sizlarga mana bu proyektini ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Xudo xolisa, mana shu holatda bo'ladi, aka bu. Korpus ko'rinishda. Mana bu chizmalarni biz xo'p, sotib olganmiz. Chizmalar sotib olingan. Mana bu chizmani o'zim chizganman. O'zingiz qo'lda chizgansiz bu narsani. Bu chizma ham 3D, anaqa 3D Max kompyuter programmasi asosida chizilgan o'zimiz tomonidan. Qo'l tomonidan chizilgan. Xudo xolisa, 1.5 yil vaqt ketgan. 1.5 yil chizmani o'ziga vaqt ketgan. Tushunarli. Mana mashinani o'zingiz ko'rishingiz mumkin, proyekt loyihasi. Bu motor qismlari ishlangan menimcha. Bu motor elementlari, bu polni motor, polni ko'rinishi. Polnisti ko'rinishi. Bu interyer. Salon. Ichki salon xuddi mana shu holatda bo'ladi. Xuddi mana shu holatda stikloplastikdan o'zimiz quyamiz. Stikloplastikdan o'zingiz qo'l mehnatida quyiladi. Xudo xolisa, rangi silib qolgani ma'qullar. Rangi silib qolaversin, xudo xolisa, bu yog'ini polnisti mashina yurgandan keyin obzorini ko'rsatishga harakat qilamiz. Sizlar o'zingiz nechi kishi ishlayapsizlar? Biz hozir ikkalamiz ishlayapmiz. Ha, ikki oyini ishlayapsizlar. Mana aka hozir yuraklari qo'ymasdan mashinani tezroq yurg'ish harakatida bo'lib turib, ko'rtursizlar, kaput qismlarini o'zi yasashga tushib ketdilar. Ishlaringizga omad tilab qolamiz aka. Xudo xolisa, mashina bitgandan keyin albatta kelib turib, polnisti obzorini ko'rsatishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sochingiz to'kilib ketdimi? Siqilishga hojat yo'q. Solsavdo.ru internet magazini 10 yil ichida to'kilib ketgan sochlaringizni chiqarishga va'da beradi. Soqolingiz chiqmagan bo'lsa, qiymatli go'sht qap qalingina soqol qo'ymoqchi bo'lsangiz, mana shu original vositadan foydalanishingizni tavsiya qilamiz. Habib Nurmagomedov go'sht qap turib, presslaringizni chiqazmoqchi bo'lsangiz, darhol biz bilan bog'lanib. Armiyaga bormoqchimisiz? Vazningiz yetmayaptimi? Proda 10 kilodan 15 kg ichida besimirtirishga yordam beradi. Bo'yingizni o'stirmoqchi bo'lsangiz esa mana bu narsani tavsiya qilaman. Undan tashqari kechadan qolgan oq dog' asoratlari bo'ladigan bo'lsa, vitiligo psoriasis kasalliklari bo'ladigan bo'lsa ham, ularning barchasiga davo bor. Ekranda ko'rib turgan telefon raqamingizni orqali telefon qilib bog'lanishingiz